Bittami xotin mashinani xolodilnik qo'yib qo'ygan. Kech payt odam rosa chanqayapti, so'raganida berasan. Qo'ymayman. Nimaga tinchlikmi? Kecha olib kelgan qulupnigingizni bir donasini ham yeganim yo'q. Ukangizni bolalari, jiyanlaringiz hammasini yeb qo'yibdi. Buni ham qo'yib qo'ysa, buni ham ichib qo'yishadi. Nima qilibdi? Bitta uyda turamiz. Jiyanlarim yesa yebdi, qolmasa yana olib kelib qo'yaman. O'zi sizgachi bitta narsani aytmoqchi edim. Ukangiz joyini topsin-da, chiqib ketsin. Jiyanlaringiz ham masjidga keldi. Bolalar bir-biri bilan urushgan. Kecha olib kelgan samakatingizni ham ikkiga bo'lib qo'yishibdi. To'g'ri aytasan xotin. Agar siz chiqadigan bo'lsa, butun bolalar maktabini ham almashtirish kerak. Men bugun bu ukam bilan gaplashaman. Uy ma'qulmi aka? Uyku ma'qul-ku, sen yumshatib berishni iloji yo'qmi aka? Bizning xizmatimiz o'zi 50% aka, boshqalar 60-70% ga ishlayapti. 2 oylik to'lovni oldindan qilasiz. Aka, shuni bir oy to'lab tursa bo'lmaydimi? Yo'q, aka, xazayirlik qo'ymayapti. Uyda 1 oylik depozit turish kerak, aka. Aka, bo'lmasa telefonlashamiz, ha? Mayli, xabarni beraman. Ha, keldingmi? Ha, keldim. Sen bilan o'zi gaplashib oladigan gap bor edi. Aka, o'zi men ham siz bilan gaplashmoqchi bo'lib turdim. Eshitdim ertalab xotinchangiz bilan qanaqa gaplashayotganingizni. 2 kun sabr qilib turing, aka. Shunda chiqib ketaman. Mendan ham jiyanlaringizdan qutulasiz. Tushunmadim. Sen qachondan beri okey bilan bunaqa gaplashadigan bo'lib qolding? Ha, o'zingizlarga xotinchangiz bilan sig'dirmayotgan bizlarning uyga. Qani mamda o'tirchi. Ha, nima deysiz? Sen ayolini gapiga kirib, ukasidan voz kechaveradigan ablah deb o'yladingmi meni? Men shaharda o'qib yurganimda terga botib, otamga yordam berganlaringni, paxta terib, pulini olib kelib otamga berib, akam hech kimdan kam bo'lmasin deganlaringni unutib yuboradi deb o'yladingmi men? O'zim ko'chada qolsam ham, ukamni ko'chada qoldiradigan nomard akalardan emasman. Sen o'ylab turib, Samarqandning markazidan, Chayka rezidentdan to'rxonali uy olgan edim. Chayka rezidensiyadan uy xarid qilganingiz bilan sizni tabriklaman. Do'stlaringizga yoki yaqinlaringizga bizni tavsiya qiladigan bo'lsangiz, nasiya savdo va gibrid usulida to'lov qilishlari mumkin. Rahmat, albatta tavsiya qilib qo'yamiz. Salomat bo'ling. Xolasang, bu hovlida qol. Xolasang, mana yangi uyga chiq, ukam. Aka, to'g'ri, ovozimni baland qilib gapirib yubordim. Hech bunaqa gapirmasdim. Men noto'g'ri xayolga borib qoldim. Hovli sizga yarashadi. Otamni eslab, katta hovlida siz qolavering. Mayli, men chiqib keta qolaman. Sizga rahmat.